Şu derecede bu palarken de hemen onu karay. Çöptabanda durgan bu kadar 2 aylık. Bana 20 günlük. Yani köp süt içken biz aldı alemen, firmadan yapıp basa zor olsa alemen. Şimdi taraziye çıkarsam kilosu 150 mi, 170 mi lan şu an? Kilosu? Kilosu. Daha olası bana bir yemek ki, bor dinerse bularken ha. Ha bu yan hiç başka çare. Yenge tuğul gelin oladı, sigirge koşardı. Yaşlı sütü berip berip, elini doldurup. Assalamu aleyküm. Abrarız kanalını müntazam abunatçıları ve kanalımız mehmanları ve çorba aşıbazları. Bana bugün. Biz Farg'ona viloyati 10 tarih tümenine Rövşen Bey ekemizde Hunadan'a geldik. Ekemizden buzoq boqish haqida sır asrlarda urgan yapmış. Müntazam abunatçılarımız bilişedi. Ekemiz çıraylı buzoqlarda yaşlı boku yaptı. Nimele bir iş gerek. Kanaka ritimde karış gerek. Şu haqida mevzu buladı. Videonu kursaların daha olası o şu buzoqqa kızık etirgen ekelerimizde faydalı video buladı degan ümiddeme. Videoyu başladık. Hurmatli obunachilar, kanalimizga mehmonlar. Podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysalaring, biz kiritgan videolarni birinchilardan bo'lib kuzatib borishga muvaffaq bo'lasizlar. Ekamiz chiroyli qilib buzoqlarni mana boqyapti. Uni chekkada turganida sherigi bor edi. Bu yerda qo'ymay olib ketib qolish dedingiz. Ali xonajinga qo'shib olib ketishdi. Ta xonajin sotilyapti, xonajin qo'yishdi ekamiz. O'shanga qo'shib bermasangiz bo'lmaydi deb olib ketib qolibdi. Ekamizni ham ko'ni bo'sh berib olishibdi. O'rniga ikkita kichkinasidan olib kelgan. Mana shu ikkalasi tengqur. Bu ozgina kattaroq aka. Ha, buni mana unga qo'shdik, pomidorlar bu safar. Bunga endi bu kattani sutdan chiqarish maqsadida uni kattaroq turibdi-ku. O'shani bunga qo'shib, ikkalasi bitta sigir deyapti. Ha, ikkalasi 16 litr atrofidagi sutni hozir ikkalasi ichyapti. Ikkalasi? Ha, ikkalasi 16 litrda ichyapti. Maqsad mana uni sutdan chiqarish o'zi. Yem yeyishni boshladi. Yemga kirdi deng. Yemga yeyishni boshladi. 5-10 kunda chiqib ketadi bu. Bu 55 kun, 56 kunlik bo'lib qoldi. Bo'lib qoldi. 2 oylik bo'lib qoldi. 2 oylik bo'lib qoldi da pashti. Mana shu 2 oylik holatdan shunaqa bo'ldi. Bular mana necha oylik ekan aka? Bular shu 1 oylik, xuddi mana shu stilda boqilgan. Yaxshi sutni berib emizilgan-a bunga ham. Lekin bo'laydigan chiroyli narsa. Ha, kichkinalar necha kunlik endi bular? Kindiklar tushgan bularni. Ha, 20 kunga borgan bular. Hojakbar o'tib turib sal haydab yuboringlar. 20 kunligidan oldingizmi ular? Aka, sir bo'lmasa, mana shu kichkinalar necha puldan bo'ldi? 6,5 million so'mdan bo'ldi. 6, 20 kunlik nari berisini oldingiz o'zingiz. Endi bularga uje necha litr sut ichyapti bular? Bular hozir ikkalasi bitta 20 litr sut beradigan sigirni ichyapti. 10 litrda. Endi misol bular bitta narsada birdaniga 10 litr ichavermaydi. 3 mahal, ha? Borib-borib. Yo'q, 2 mahal. 2 mahal, ha? Bizlar rejimi 2 mahal. Ha, 2 mahalda ertalab kechqurun yemaydi, bo'ldi. Boshqa payt tek qo'yasiz, o'zini holatda turaveradi. Siz 10 litr sut ham ichmaydi, bular o'yin qarab qoladi. O'yin qarab bo'ladi. Ochqatib-ochqatib beramiz-da biz. Ha, bu 2 oylikka borib qoldi-da. Buni o'sha sutdan pasaytiryapti sutini, ha? Sutini pasaytiryapti. Endi anola 10 litrdan ichayotganda kuniga? Bular 10 litrdan ichayapti ekan. Bularni endi boqish usullari mana shu sigirga ekamiz yangi tug'ilganini oladi, sigirga qo'shadi, yaxshilab sutni berib berib, iligini to'ldirib, sotishda bu ekamizni biznesi. Buzoqlarni mana ko'rsalang bo'ladi, juda holatlari zo'r. Mana shu tafovut shu darajada bo'lib qolar ekanda, aka mana uni qarang. Chaptobonda turgan buqa 2 oylik, mana bu 20 kunlik. Endi ko'p sut ichgan. Endi bular farqi. Farqi o'zma. Nima deydi hali yetadi-yu. Bular necha puldan desa, bittasi 100 million, bittasi 50 million deydi. Farqi nimada desa, farqi narxida deydi. Mana bu sherigini misol uchun 11 million so'mga sotdi. Sherigini? 4 oylik buzoqni narxida. 2 oylik narsa misol uchun 4 oylikni narxi. Lekin gövdasi taroziga qo'ysiz, 4 oylikdan ham ortiq. Taroziga. Hozir necha kilo chiqadi? Hozir 200 kilodan baland chiqadi. Mashalloh, shu ya. Taroziga tortilmagan taxminan aytilyapti. Endi taroziga qo'ygan boshqada baribir. Endi bular taroziga sotilmaydi, hurmatli obunachilar. Hozir ko'pchilik akalarimiz bular o'zi asli chiqmasa ham sotilmaydi. U sotilmaydi. Taroziga ham tortilmaganda bular. Bitta akalarimiz yozib qolishyaptida aka, videoda bu xudo xolosa trendga chiqadigan video bo'ladi. Yangi olayotgan akalarimiz
Simentalni 40 000 45 000 narxlarini eshitib qo'ygan. Buzoqni ham shu pulga pishyapti. Buzoq o'zi 50 kilo bo'lsa. Firmalarda bitta narsa borki, men misol uchun buzoqni olaman, firmadan yoqib qolsa, zo'ri bo'lsa olaman. Shunda taroziga chiqarsam kilosi 150 000 170 000 dan tushadi. Kilosi? Kilosi. Bitta buzoqni o'zi 170 000 dan tushadi. Sutga to'ydirib, men unaqa qilib turib sotaman buni. Bunu 70 bin 80 binden satamam foyda qilaman. Mendan olgan odam mana shuni misol uchun boqadi 40 000 so'mdan sotadi foyda qiladi. Bu simental shunaqa narsada endi 150 000 so'm tug'ilgan bo'lsa, mana unaqa bo'lib sutga to'yganda 70 000 80 000 bo'ladi kilosi. Shu kurakni chiqarganda 40 000 so'm. 40 000 so'mga tushadi. Lekin 40 000 so'mdan sotgan odam ham foyda qiladi. Foyda qiladi. 80 000 so'mdan sotgan odam ham foyda qiladi. Bularga hurmatli obunachilar, endi yangi ko'rib turgan akalarimiz bo'lsa, buzoqni olib sutimizni ichda tavsiya qilamiz aka. Yaxshi sigirga qo'shib, masalan, sigiri bor odamga tavsiya qilsa bo'ladi. Sigiri bor odamga. Hali bularda kepak bilan yaxshilab eplab yuboraman deish noto'g'ri narsa. Noto'g'riki, bolani odam bolangizni qanaqa boqasiz? Xuddi shunaqa qilib qaramasangiz bo'lmaydi. Unga mehr berib, mehr berish kerak. Kunda og'iga qarab, bag'iga qarab ichib o'tmayaptimi, o'qimayaptimi, qonni olmayaptimi? Hamma yo'g'ini tekshirib turasiz, dori-darmonni qilasiz. Dori-darmonlari, mana bular ham juda aka bularga berka taqtirmayapsizmi? Yo'q, berka nima kerak bor bizga? Jonni qiynagingiz kelmaydi. Berkani keragi yo'q. Berkani ham hozir 15 ming so'mga taqib urib berishadi. Bu ko'pchilik akalarimiz berka ham yo'q ekan deb tushirgisi kelishadi. Berka meni cho'pga narsa. Hurmatlarim aytsam, mana 2 oylik bo'lgan simental buqachamizni ko'rsalaring bo'ladi. O'zgarib ketgan. Sherigini urib ketib qolishibdi. Bu ham aka noyob narsaga o'xshaydi ekan-da bu ham. Ularni boqqan odam Habibulloh o'ting. Qassobga go'shtga sotmaydi, buni faqat uruqqa sotadi. Quruqqa sotiladi. Boshqa zotlardan ko'ra bu sementallar baribir zot yo'nalishini mollari. Tashqi harakatda qilgan odam uyida borligini, katta fermasi borligini bilib qolsa, har yo'lga olib ketib qoladi. Zotga olsa ham arziydi. Narxini qizig'i yo'qda, zotga zo'ri bo'lsa narxini qizig'i yo'q. Xudo xolos. Bizlar turgan akalarimiz ham zotga juda ko'p. Katta fermasi bor odamlar zo'ridan borni, pulini qizig'i yo'q deyishadi. 5 ming dollar bo'lsa ham oladi. Zotga? Zotga. Zotga endi u akalarimiz 5 ming dollarga oladigan bo'lsa ham bitta foyda tomonini aytamiz sizlarga. Xo'p, 10 ta sigirga qo'shaydigan bo'lsa, 10 ta sigirga qo'shaydigan bo'lsa, 10 eng minimumda 10 ta sigir tug'sa o'zi 500 dollardan 5 ming dollar bo'ladi. U novasi o'zi bolaga qo'shilganda o'zi foydaga kirib bo'ladi-da. Endi bularni yo'nalishi zot, hurmatli odamlar, sementallarda endi aytadigan bo'lsak, mana akamiz aytayapti-ku, yangi olinganini shu taroziga bitta qo'ysam 170 ming so'mdangacha tushgan kilosi deysha. Ko'pchilik akalarimiz kichkina buzoqchalarni ham 40 mingga pichib qo'yapti. Bu bunaqa narsa bo'lmaydi bular. Bularni uje onalari ham qimmat keladi. Har tomonlama buzog'i ham qimmat turadi. Ko'rsalaring bo'ladi, lekin boshqa zotlardan ko'ra ancha o'zgarishi zo'r, hamma yo'g'i joy-joyida bular. Xullas, hurmatli obunachilar, videorolikni yakunlaydigan bo'lsak, simental buzoqchalarga hozirgi paytda o'sha 10 litr suti bor sigirlarni olib, bitta zo'ridan buzoqchalarga qo'shib qo'ysalaring, chiroyli foyda qilsa bo'ladigan holat bo'ladi-da. Xo'p, mana. Xudo xolosa, mana bu ham aka, albordagi narsa bo'lar ekan-a. Ha, bu ham kecha boshqacharoq. Buni aytmaysiz, narxi. Narxini shart emasmi? Ya endi yangi tug'ilganini aytsang, bo'ladigan narxi nechta pul bo'ladi? Yangi tug'ilganda mana boshlab 6,5 million so'mdan oladi. Narigilar, ha? Nariga kelasi 6,5 million so'mdan oladi. Mana 6 million bo'lgan. Ha, bu 6 million bo'lgan. 2 oy 2 oy baq 11 ga olib qo'ymayapsizmi? 2 oyga borgan yo'q hali. 2 oyga 3-4 ga yetmayapti-da. Juda bo'lsa, shuncha qaradik, boshqa qildik, 1,5 million atrofida foyda qoldi. Narig sherigidan. Sherigidan, ha? Endi hurmatli obunachilar, ko'pchilik kommentariyalarni biz o'chirmaymiz. Bizni odamlarning fikri biz uchun qiziq, kommentariyalarni o'chirmaymiz. O'shancha hurmatli obunachilar, videoni mag'zini chaqib, chiroyli qilib, yaxshi fikrlaringizni kutib qolamiz. Ko'pchilik akalarimiz bildirmasa negativlar ham yozishyapti. Unaqa bunaqa yetta 300 dollar, 400 dollardan tutdi deyishyapti. Lekin hurmatli obunachilar, birovda asabini buzish kerak yo'q.
Mana bu videoni chiqarishimizdan maqsad simental buzoqlarni mana akamiz o'sha 6 millionga oldik deganda yangi kelganda ko'rsatdik 11 millionga olib ketishibdi. Endi hozir buni ham so'raganlar bor. Endi hozir sizlarga ham agar sigirlaring bo'lsa, mana shu buzoqlarni qo'shib zo'rlab sutga to'ydirib sotishlaringni tavsiya qilaman, hurmatli do'stlar. Hammaga sotishmas, buni boqsa ham bo'ladi. Boqsa ham foyda qiladi. Balki boqib ketsa ham foyda qiladi. Voy, boqsa ham foyda qila oladigan holat bo'ladi-da, xudohonasa. Olishda ham aka olavermas kerak-da. Yaxshi. Habibulloh, men hozir gapirib o'tayapman, bunga bu gapga savol bo'lishi mumkin-da. Nima uchun 6,5 million so'mni olding? Hamma joyda 5 million, 5,5 millionga ham bor-ku, deyishlari mumkin-da. Bu tug'ilishda katta tug'iladi. Kattasini olinadi. Enasi katta bo'ladi, otasi zo'r bo'ladi. Hamma yo'g'ini ko'rib, bilib turib, 1 million, 1,5 million pul hech narsani hal qilib bermaydi. Zo'rini yonida. Zo'rini oldi, hal qilmaydi 1 million, 1,5 million pul. O'shaning uchun men aqbaga qaramayman, zo'rini olaman. Ashi 20 kunlikka borib borgan yo'q. Ashlariga kelasiz. Nari kichkinalar-a? Ashni ko'ryapsizlar, ular yetib qolganda. Xudo xolasa ular ham katta bo'lib qolmasin. Men mana unga o'xshab 15 litr ichgan yo'q, 15-16 litr ichgan yo'q. Ular ikkalasi 10 litrdan sut ichyapti. 20 litr ha? 10 litr. 20 litr li sirdi ikkalasi ham yapti. Yemayapti. Xo'p, hurmatli obunachilar, shu bilan video roligimizni yakunlaymiz. Agar sizlardagi savollar, takliflar bo'lsa, mana shu kommentariyaga yozib qoldiraverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar, o'tkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Sog'chaga gap yo'q lekin.